Xo'p, do'stlar, hurmatli obunachilar, mana bu tomon ham akalarimiz ekan. Bemalol aloqa etib ko'rasizlar. Aha, bo'ldi. Qanaqa aka koloskanamiz? Ma'lumot beraverasizmi? Ko'rib ichgan odam bor. Doniyor degan, Salohiddin degan. Ha, naryodanmi? Yo'q, bu отдельный bitta ekanmi sizlarga? Yo'q, ikkalasi ham bitta demoqchiman. Ha, yana bitta. Aha, bo'ldi. Akalar, klientlari ko'p ekan, to'g'ri tushunasizlar, mana kolaskalarimizni qilib bor ekan, mana Jahon bozorida. Mana. Jahon bozorida. Mana birinchi qo'l. Kimga mana shu g'oz kerak bo'lsa, mana egizaklarimiz uchun, egizak farzandlarimiz uchun mana shunaqa velosipedlar bor ekan mana. Mana egizaklar uchun mana. Kolaskalarni qilib bor ekan. Do'stlar, mana. Xohlasalaringiz bunaqasidan ham bor ekan, xohlasalaringiz bunaqasi. Andijon jahon bozori. Yo'q, mana buni. Akamiz nomerlarini olib qo'ydik, bo'ladi. Voy, ichkariga xola? Aha, xo'p. Xo'p, xo'p. Hurmatli obunachilar, bu yerda kolaskalarimiz bor ekan. Sherman ketaveradi. Kiryapti, jahon bozorini bilasizlar, odam ko'p bu yerda. Xo'p, mana. Assalomu alaykum, siz qaraysizmi opa? Ha. Yo'q, bo'ldi, bo'ldi. Assalomu alaykum. Aka, olmang, charchamayapsiz, tizimsiz. Sog'ligingiz yaxshimi? Tashqarida holi ichkarini ham bitta obzor qilib yuboring deyapsiz. Video olib Ular. Hurmatli obunachilar, mana Optim aka bu yerda. Optim. Optim kolaskalarimiz bor ekan. Mana do'stlar, xohlasalar. Nechi puldan qanchadan qanchagacha pulini narxi? 300 mingdan 6,5 million. 300 mingdan 6,5 milliongacha. Oho. 300 ming so'mdan 6,5 milliongacha bo'lgan do'stlar mana. Kolaskalarimizda har xil odamlar. Ko'rishlaringiz mumkin. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarni qo'yib ketamiz mana. 300 ming so'mdan 6,5 milliongacha dedi do'stlar mana. Sizlar rahmat kolaskalar bo'lsa, bexijolat. Jahon bozoridan syomka qilyapmiz. Ahmad Lovuz kanali. Sizga video manfaatli bo'lsa, albatta like va podpiska tugmasini bosishni unutmanglar. Yana sizlar uchun yaxshiroq videolar chiqarishga harakat qilamiz. Do'stlar, mana. Ajoyib. Mana bunaqa kolaskalarimiz ham bor ekan, ajoyib. Do'stlar, mana. O'tirganimizda, 2 soatdan beri bizdan keyin kelaveramiz. Aka, qancha bo'ldi bu kolaskamiz? 800 ming so'mga. 800 ming so'mga, ha. Aka, nomeringizni aytib qo'yasizmi? Nomerni yozib oling datoga. 90. Naryadnikini yozib oling, 93lik 39 47 00. 39 47 00. Rahmat. Do'stlar, jahon bozori o'tdim. Mana. Kolaskalar. Oddiyroq kolaskalarimiz mana. Do'stlar. Xohlasalaringiz bunaqalardan bor ekan, do'stlar. Jahon bozori o'tdim. Mana bunaqa kolaskalarimiz ham bor ekan. Do'stlar, mana. Xohlasalaringiz bunaqasidan bor ekan, yosh bolalar uchun, yoshiga qarab, katta, kichik hamma kolaskalardan bor ekan. Do'stlar, kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar. Ahmad Lovuz kanalidan. Syomkamiz yakunlanadi. Aka, rahmat. Hurmatli obunachilar, do'stlar. Xo'p, charchang. Do'stlar, mana hozir videomiz davomi.